Dasturimiz davom etadi. Urush, adovat va nafratga javobni kimdir siyosatdan izlaydi, kimdir esa din va e'tiqoddan. Yana shunday insonlar borki, ular nazarida musiqa tinchlikning asl elchisi. Navbatdagi lavhamiz qahramoni ana shunday odamlardan biri. San'at ixlosmandi, prodyuser va rejissyor Mark Johnson musiqa insonlar diliga misol bir kalit deb hisoblaydi. U hamkasb do'stlari bilan dunyo kezadi, har xil millat, elatlar musiqasini tinglab yozib bo'ladi. One thing about, you know, making peace. Tinchlik deganda doim ham urush tugagan kun, sulh tuzilgan sana nazarda tutilavermaydi. Tinchlik so'zini odamzod, butun insoniyat kayfiyati, ruhiyatiga nisbatan qo'llash mumkin. Musiqa ham shunday, dildan dilga o'tadi, mast qiladi. Uni tushunish uchun til bilish ham shart emas. Nyu-Yorkda o'sib ulg'aygan Mark Johnson mana shu shahar maktabim, muallimim deydi. Odamiylikni, hayotni teranroq anglashni, mehribonlik, samimiylik qadrini mana shu shaharda tushunib yetdim deydi u. Great music and art are moments. Mening ishim musiqaga quloq tutish, g'aroyib ohanglarni ilg'ash. Turli davlatlarni kezar ekanman, yangi insonlarni uchrataman, ularni san'atini dunyoga ko'rsataman, tanitaman, har xil elatlarni bog'layman. Mark Johnson 2005-yilda amerikalik san'atkor, bluz ustasi Keb Mo ijodiga atab album tayyorladi. Bu to'plam musiqa olamining nufuzli sovrini Grammy'ga sazovor bo'lgan. O'sha yili o'zgarishni kuylab nomli loyihani boshladi. Young people, I'm gonna teach you what I know. Mazkur proyekt musiqa orqali tinchlikni tarannum etadi. Shuni deb yangi talantlar izlab Mark Johnson bormagan yeri qolmadi. Afrikaning chekki qishloqlari yo Himalay tog'ining etaklarigacha. Yaxshiyamki musiqa bor. Hamma yurtning, barcha xalqlarning kuy qo'shig'i go'zal, odamlari iste'dodli. Borgan yerimizda yozib olaverdik. Yaxshi xonandalarni qancha qidirsangiz, shuncha topaverar ekansiz. Turli tilda gaplashadi, ammo so'z, kuy ularni birga bog'laydi. Mark Johnson sherik hamkasblari bilan notinch, urushdan xarob bo'lgan o'lkalar, qashshoqlik hukmron davlatlarda ham bo'ldi. Qayerga bormasin, musiqa qo'shiq sharofati bilan omon qolgan, hayotdan umidini uzmagan insonlarni uchratdi. Dunyoda farq ziddiyatlar oshib toshadi, ularni unutaylik deydi sozanda. Religion and politics can Din va siyosat ikki ajoyib dunyo, ammo insonlarni urushtirgan ham mana shular. Musiqa esa aksincha millatlarni bog'laydi, dilni dilga payvand qiladi. Kuy, qo'shiq bilan tinchlikni tarannum qilib, ko'proq natijaga erisha olasiz. Odamlar musiqani tinglab ilhomlanadi, qayg'uradi, kuladi, mehri jo'shadi, hayotda o'zgarish qila olaman deydi.